Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana shu chiroyli hovlini abzorini qilaymi yo'qmi? Kommentariyada yozib qoldiring. Bu uyim sotilmoqchi, sotilmoqchi. Agar abzor to'liq abzorini qilinglar desa, nima qilaman? Juda zo'r joyda joylashgan lokatsiyasi. Samarqand shahar Sagdiana hududi, yo'lni sira pastdi. Sinos yo'q hech qanday, 2 etajli yangi imorat sotilmoqchi. Kommentariy kutaman. Hammaga rahmat.